Yollarda harakatlanishi davomida yo'l harakati qoidalarini buzsangiz yoki boshqa qoida buzarliklar sodir etilsa, yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi va belgilangan tartibda jarimaga tortilasiz. Bayonnomada ko'rsatilgan jarima miqdorini 60 kun mobaynida to'lash lozim. Agarda bu holatga e'tiborsiz bo'lsangiz, to'lovni vaqtida amalga oshirmasangiz va to'lov muddatidan o'tgan bo'lsa, maxsus avtokon texnik qurilmasi orqali aniqlanadi. O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 291-moddasiga asosan yo'l harakati qoidalarini buzganligi uchun jarima solish haqida qaror chiqarilgan kundan e'tiboran 60 kun ichida jarima to'lamagan taqdirda avtotransport vositasi ushlab turiladi. Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan reyd tadbirlari Urganch shahrida o'tkazildi. Reyd tadbirlari davomida ana shunday holatlar aniqlandi va haydovchilarning xatti-harakatiga nisbatan belgilangan tartibda choralar ko'rildi. Avtomashinalar vaqtinchalik ushlab turish uchun jarima maydoniga joylashtirildi. Hurmatli haydovchi, bizani avtokon rusumli maxsus moslamamiz bor. Qarzalik ham ko'p ekan, sizga tushuntirib aytdilar. Siz transport vositangiz vaqtinchalik jarimaga qo'yitiriladi. E'tiborli bo'ling. Shu qarzalikingiz ham bor, yoningizda tegishli hujjatlaringiz ham yo'q. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 291-moddasiga asosan vaqtinchalik ushlab turish uchun jarimaga qo'yiladi. Hazır avtokon rusumli maxsus moslamamız var. Yani sizin transport vasitanızı devlet rakam bilgisi orqali qarzalığını aniqlatdı. Sizin transport vasitanız ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 291 moddasiga asosan vaqtinchalik jarimadan qo'yitiriladi. Yani qarzalığınız 60 kun muddatda o'tib ketgan. Shu qarzalığınızı so'ndirgandan keyin bemalol transport vasitasini chiqarib ketishingiz mumkin. Qarzalığını aytib bering. Yo, novoy ichalikini bilasizmi? Eshitib turing. 2020-yilda 5 minimal 1 million 115 000 tezlikni oshirish bo'yicha jarimasi botulanmagan turgan muddati o'tgan. Haydovchisi Alimov ekan. Qarzalığınız bazamızdan chiqib turibdi. Maxsus avtokon rusumli moslamamız bor. Shu moslama markali davlat raqam belgisi orqali aniqlanib turibdi. Hurmatli haydovchi, sizni transport vositangiz vaqtinchalik jarimaga qo'yitiriladi. Hurmatli haydovchi, haydovchilik guvohnomasi bilan ogohlantiruvchi talonni berib tursiz. Texnik qayd etish guvohnomasi yo'q yoningizda. Barcha hujjatlaringiz bo'yicha yo'qligini ishonch hosil qilgandan keyin yo'lga chiqishingiz kerak. Hozir qarzalikingiz ham bor sizda. Sizin transport vasitangiz vaqtinchalik jarimadan qo'yitiriladi. Shu qarzalikingizni so'ndiring. Hamda transport vositasini texnik qayd etish guvohnomasi bo'lmaganligi sababli. Hurmatli haydovchi, sizning qarzalikingiz bo'yicha to'xtatdikmiz. Maxsus avtokon rusumli moslamamiz bor. Sizning transport vositangizda davlat raqam belgisini ko'rib, qarzalikini aytib turdi bizlarga. Hozir sizga o'zingizga eshittiraman. 33-17 mi? İşlemen 17-33 mi? 90-312 EMA Sarık renkli Matiz tohtatıldı. Karzalıkını ayıp verin. İşte veresin. 90-312 EMA 30 May 2020 ile tohtap turist kaydalarında buluş boyunca 669 mizam cereymesi. 20 April 2021'de Svitafonu Kızıl Sıra'da tohtap çizgini basıp çirişliydi. Yarım minimal cereymesi var. Cemi 791.500 son müddeti ötken karzalıkı var. Hürmetli haydovchi, 60 gün müddetten hem ötük etken, memur cevapkarlık torusunda kodeksinin 291. maddesine esasen transport vasitengiz vaktin içerik cermedana koyduruladı. Şu karzalıkınızı sondurunca, şu karzınızı sondurandan ki, bir mal transport vasitasini chiqarib ketaverasiz. Bir taraf qilasiz, oldin yaxshimi? Hurmatli haydovchilar, agarda jarima to'lovini amalga oshirmasangiz, mana shunday holatga duch kelasiz. Buning oldini olish esa o'zingizga bog'liq. Reyd tadbirlari davom etadi.